Mana, 2 yoshga nikoh o'qildi. To'y ham o'tdi. Mana siz necha yillik orzularingizga erishdingiz. Alloh taolo xonadoningizga muborak bir kelinni tuhfa etdi. O'g'il farzand ko'rgandayoq yuragingiz qatlariga bitilgan bir munosib kelin olish, kelin emas, qiz olish haqidagi yoqimli istaklar, shirin ilinchlar ro'yobga chiqdi. Yillab yemay yiqqanlaringizni el og'ziga dasturxon qilib yozdingiz. Yillab kiymay asraganlaringizni qo'llaringizga tushgan bir parcha matomi, biroz rakmi, barini egasiga topshirib xotirjam bo'ldingiz. Bugun siz qaynonasiz. Mahalla-mahalla kezib kelin axtarganingizda, qarindosh urug'lar davrasida bu yil kelin olmoqchiman deb qizi borning yuragiga shirin g'uluv solganingizda, ko'chadan o'tib borayotgan qaqajon qizlarning ortidan mayus termilib, yer ko'kka ishonmaydigan o'g'lingizga munosib juft izlayotganingizda, nihoyat mos kelinni topib, to'y tadorigini ko'rayotganingizda ham faqat bugungi qaynonalik baxtini, nashasini o'ylab yugurgansiz. Endi siz qaynonasiz. Niyatlaringizning, xayollaringizning chek-chegarasi yo'q. Keliningiz odob axloqda, sharmu hayoda, muhabbat va sadoqatda, iffat va nazokatda yagona bo'ladi. O'g'lingiz bilan nihoyat aql totuv shirin turmush kechiradi. Erining soyasiga ko'rpacha soladi. Imosiga xushyor, xizmatiga tayyor turadi. U bilan gap talashmaydi, har ishga ilashmaydi. Qaynona qaynotaning hurmatini joyiga qo'yadi. Labidan salom, qo'lidan taom tushmaydi. Hali choy ko'tarib yuradi, hali tahoratingizga suv, bir og'iz so'zingizga maqtal, birgina tomoq qirishingizga shay. Bir yoqda o'g'il qizlaringiz ham kelinning xizmatidan umidvor bo'lib turishibdi. Yangi keliningiz birovning shimini dazmollab, birisining tuflisini moylab berishi, qaynisinglisining ham sochini turmaklab qo'yishi kerak. Xullas barcha xonadonlarda bo'lgani kabi to'y oldidagi shirin ilinchlar, havoyi xayollar sizga ham begona emas. Kelin timsolida o'g'lingizga bir juft halol emas, go'yoki bir xizmatkor, bir qul qabul qildingiz. Ammo oradan ko'p o'tmay, qat-qat orzularingiz saroy chiqib qoldi. Ne-ne umidlar bilan mablag' sarflab, katta to'ylar bilan olingan keliningiz oltin emas, mis chiqib qoldi. Nazdingizda hammaning kelini xizmatini, hurmatini, himmatini do'ndirib qo'yapti-yu, sizniki hech narsaga ulgura olmaydi. U tanbal, ishyoqmas ham emas, qo'lini sog'usiga urishga erinadiganlardan ham emas. Unda gap nimada? Kechagina xonadoningizga kelin bo'lib tushgan qiz uchun erining yumushlari, uning ko'rsatmalari ustunroq tuyuladi. U shuning uchun avval erining kam ko'sini to'g'rilab, ishga jo'natib yuborishga intiladi. Oqibatda bu yoqda sizning yumushlaringiz chala qoladi. Nargi tomonda eringiz dasturxonni yig'ib olmaysizmi deb baqirishga tushadi. U kishini tinchlantiray deb chopsa, bu yoqda qayni-qaynisinglar to'ng'lashni, g'ing'lashni boshlab yuborishadi. Hech kim shu kelin bechoraning bittagina joni bor. Ehtimol shuncha odamning xizmatiga ulgura olmayotgandir. Buning ustiga xonadonimizga yangi mehmon. Bizdagi tartib muammolarini oila a'zolarining fe'l-atvorini hali tushunib olmagandir. Demaydi. Har bir harakatidan, har bir qilig'idan nuqson topib, o'tirsa o'poq, tursa so'poq qilaveradi. Oqibat esa bir kun kelinning bardosh tugab, ish katta mojaroga aylanadi. Endi shu yerda diqqatingizni bu haqidagi islomiy tartibga qaratmoqchiman. Dinimiz tartibiga ko'ra, keliningiz o'g'lingizga nikohlab berilgan va uning zimmasiga faqat o'g'lingiz oldidagi burchigina yuklangan. Ana shu burchlar haqida quyiroqda batafsil to'xtalib o'taman. Shunday ekan, kelinning erining ota-onasi, ini-singillariga xizmat qilishi, erga bo'lgan hurmati, muhabbati tufayli xolos. Alloh taoloning Qur'oni Karimdagi Parvardigoringiz yolg'iz uning o'ziga ibodat qilishingizni hamda ota-onaga yaxshilik qilishlaringizni amr etdi degan ko'rsatmasiga binoan u erining ota-onasiga xizmat qiladi. Yumushlarini bajaradi. Shunday bo'lgach, uni qo'l o'rinda ko'rib, ro'zg'orning hamma yukini yelkasiga ortib qo'yish, barcha oila a'zolarining istak-xohishlarini bajartirishga urinish yosh juvonga zulmdan boshqa narsa emas. Hozirgi paytga kelib, islomiy qoidalar, tartiblar unut bo'layotgan xonadonlarda kelinga past nazar bilan qarash, bo'lar-bo'lmasga xo'rlash, xizmatkor sifatida unga ro'zg'orning barcha og'ir yengil yumushlarini qo'shqo'llab topshirib qo'yish hollarining ko'paygani ham shundan.
Bu işte ayniqsa siz qaynonalarning bemehrlarcha bosh qosh bo'layotganingiz achinarlidir.